Boshqa kanalni ko'ring. Haddi mushuk ko'ra olasiz ekanda siz ham. O, ana. Ana. Babul gapirishdi bilar ekan. Siz mana shu yerda bir nima qilib turing, men bir aylanib kelay, ha? Ikkinchi joyga chiqay bir. Soat. Secret, secret, secretni xona bor ekan. Babula men hozir kelaman, mana shu yerda turing siz. Nima bu yer? Qani? Garajga borsam bo'lar ekan. Ko'p joylarga borsam bo'lar ekan. Mana haligi esinglardami? Security'dagi Shoker. Shoker Babulaga. Babulani yirtaman endi. Hop, garajga boraylik qani. Garajda nimalar bor? Ye, assalomu alaykum Qoratoy. Yo'qol, SMS yozmang. Brat, assalom, men Babulani hozir ichi asabchasini buzib keldim. Yaxshimisiz? Qo'rqinchli ekansiz, to'g'risi, ishoning. Brat kayf qilyapti-ku opachalarga qarab. Yomonsan, yomonsan, Qoratoy. Men o'tin yorishni bilaman. Bir, ikki. Ana, aytdim-ku men. Cho'tki yoraman. Qo'y mana buni. Sizlarga o'tin. Meni otdi. Nimadir otdi menga u. Aka, sen menga nima otding hozir? Nimadir urding ha, boshimga yomon tegdi. Qani ko'raylikchi nima otdi ekan. Jari chiqdi. Kulich otdi. Men un alamimni olaman bu tappadan. Sen menga narsa otdingmi? Nimada uray a? Elektroshoker bor ekan. Mana uni qo'yib qo'yaman. Ayb qilay. Mana shu yurasanmi? Turay. Tappak. Tur. Yur ham. Kayf qilyapti. 0.5 dan urdi. O'lib ket, o'lib ket. Basharani qaranglar. O'lib ket, qora tappak. Voy, kayf qildim. Endi qochish kerak. Bu qo'laydi bu. Aytdim-ku mana. Men qilmadim. Qoch. Qoch. Ya, dedi, eplanmadi dedi. Rasamaxa kuchi. Parod qilding-ku. Yarmiga chiqarkan.